Hayır indi hayır ey qadirdon kartalar Bizlarsiz kamaymaydi pachinki sasnokalar Bizdan rozi bo'ling katta kichik xonalar Sizlarni unutmaymiz eng zo'r arvojalar Esimda ba'zi paytlar yonib baqirganimiz Savikkoz qolganda minus 40 yeganimiz Bizlarga pana edi lipovka yo katkalar Bir tinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar Endi talash bo'lmaydi 416lar Sizlarni qidirmaymiz qizil drop nitsalar Endi bizni ko'rmaysiz sekin yurar uaziklar Sizlarga omad endi qadrli turuzalar Armon bo'ldi bizga kilchatli avtomatlar Talash bo'lardi mumyo yechgan dadan atterlar Oylab yig'ilgan sandiqni alishdik may keyin Yoki dalishardik letnik degan tangaga Doimo yodda tuting qadrdon do'stlarim Doimo olg'a bosing axir yutuq sizniki Internet ming yomon bo'lsa bo'lar aytamiz Paradise va bootcamp faqat o'zbeklarniki